Bismillahir Rahmanir Rahim. Xotanda 3000 alimning shahid qilinishi. Hijriy 611-yillik kuchli Xotanga hujum qildi. Urushda Qilichxon shahid bo'ldi va sharga kirgan kuchli qatlam qilib va o't qo'yib Xotanni vayron qilib o'tdi. Undan keyin Xotan xalqini islom dinidan chiqarib, shaman diniga o'tish uchun har xil zulmlarni qilish boshladi. Lekin xalq islom dinida cho'ng turganlikdan buningdan mamnun bo'lmadi. Kuchlik buning sababi Xotanda islom dini olimlarining ko'p bo'lganligi deb tunib, bu diniy zotlarni yo'qotishning qo'yib tushdi va bir kuni butun olimlar yig'ilsin, din haqida biz munozaralashimiz, bu munozarada kimning to'g'risida shuni qo'shilimiz deb e'lon qildi. Ertasi bir maydonga 3000 dak olim yig'ildi. Kuchlik askarlar bilan hozir bo'ldi va munozara boshlandi. Xotan olimlardan Imom Aloyiddin islomning haqiqatini, islomning haqqin ekanligini va butparastlikning botil va asossiz ekanligini intan kuchli dalillar bilan dedi. Bu dalillarga qarshi Xon bir nas deyolmay mat bo'lib islomga va payg'ambar alayhissalomga qarab qo'shiq boshladi. Imom Aloyiddin bu qatim mislsiz g'ayrat va tamkinlik bilan javob berib, kuchlikni taqvimot qildi. Bu vaziyatni olimlarni yo'qotishning bahonasi qilib, kuchlik askarlarga buyruq qilib, to'plangan olimlarning hammasini qilich bilan shahid qildi. Shu kundan tartib azon o'qish, jamoat yig'ilib namoz o'qish qatorliq ibodatlarni butunlay ma'ni qildi. Masjid va mindaslarni vayron qildi. Kitoblar ko'ydirildi va musulmonlar o'ldirildi. Kuchlik bu zolimlik bilan 4 yil hukm surdi. Bu muddatda mutaassib Foyn va qonlarning o'lkasi bilan Sharqiy Turkiston xalqiga solmagan zulm qolmadi. Ilm va madaniyat to'lgan bu mamlakatni xarobiga aylantirib o'tdi. Xalq davomli kuchlik qarshi qilish uchun qalliq bastirilib shahid qilindi. Qolganlar bo'lsa qochib ketdi va yurt aholisi barg'ansir oz qoldi. Hijriy 615-yili, milodiy 1218-yili Chingizxonning askarlari Sharqiy Turkiston xalqining yordamiga yetishdi. Kuchli xonni o'ldirib, xalqni uning zulmidan qutqazdi. Dinda va har ishda xalqning erkinligini e'lon qildi. Merhum ustoz Muhammad Emin Bug'roning Sharqiy Turkiston tarixi nomli kitobini tuzdi.